Jumanoidlar hujumi. O'zga sayyoraga borib kelgan Jumanazar aka ijtimoiy tarmoqlarda trend bo'ldi. Yaqinda Jumanazar ismli vatandoshimizning MyFi telekanaliga bergan intervyusi chiqdi va xalq orasida katta shovshuvga sabab bo'ldi. Gap shundaki, bu suhbat qahramonining aytishicha, u 2 marta o'zga sayyoraga borib kelgan va tabib bo'lib qolgan. Undan o'zga sayyorada qolishini iltimos qilishgan. Uchar likopchi esa faqat uning o'zga ko'rinib olib ketgan emish. O'z-o'zidan tushunarliki, Jumanazar aka ijtimoiy tarmoqlarda rosa 2 kun asosiy qahramon bo'ldi. Quyida ijtimoiy tarmoqlarda mavzu yuzasidan kelib chiqqan hazil mutoyibani ko'rib chiqamiz. Said Komil ismli blogger shu voqeaga qiyoslangan latifa keltirdi. Afandini uchar likopchi olib ketdi. Bu haqda afandining o'zidan eshiting. Men Samarqanddan kechasi to'ydagi maishatbozlikdan qaytib kelayotgandim. Orqamdan kuzatib kelayotgan NUJ xodimlari sirenasini yoqib to'xtatishdi. Tushib qarasam, qo'lida qizil nurli qilichi bilan turibdi. Bu yoqqa keling dedi. Qo'rqqanimdan oyog'im chalishib ketdi. Bordim. O'zga sayyoralik meni ko'rib, qani puflangchi? O, zo'r dam bo'libdi-ku. Endi sizni o'zimiz bilan olib ketamiz deyshti. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa. 3ta ishlatdim, 3 oyga yetdi, aka. Telefoningiz uchun rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2.5 oyda, 2.5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar. Ishlatdilar, 3 oyda mashinalarga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. O'tgan safar ham bormaganman. Bu safar ham bormayman degandim. Orasidan qizil shapkali bittasi chiqib, qo'lidagi rezinka tayog'ini biqinimga sekin tekkizgandi, xushimdan ketdim. Keyin meni tarelkasiga solib olib ketishdi. Avval qanaqadir laboratoriyasiga olib borishdi. Oq xalatli o'zga sayyoralik meni obdon tekshirish maqsadida tomirimdan qonimni oldi. Keyin bizdagi GOM o'xshagan joyga borishdi. Borib, katta kompyuter oldiga borib, barmog'imni bir joyga bosganda qarasam ekrandan rasm chiqdi. O'zga sayyoraliklar bir nimalarni yozib o'tirishdi. Keyin sizni shu yerda olib qolamiz deyshdi. Men yo'q dedim. Olgan joyinga olib borib qo'yasam dedim. Agar jahlimni chiqarsang, podshoyinga aytaman dedim. Menga aytavering, yetkazib qo'yaman dedi. Men yana ketaman degandim, haligi qizil shapkali o'zga sayyoralik yana kelib, sehrli rezinka tayoqchaning orqasi bilan bu safar chap biqinimga tekkizgandi, yana o'zimdan ketib qoldim. Ko'zimni ochsam, reshyotka ortidaman.